Rasululloh aleyhissalom Oysha onamizni yaxshi ko'rganliklariga hamd sano aytganlar. Oyshani yaxshi ko'rishlikni menga bergan Allohga hamd sano bo'lsin deganlar. Bu nima degani? Xotin erini, er xotinini sevishi bu baxt bu. Nimaga alohida ta'kidlab aytayapman? Eri turib boshqa erkakni sevadigan ayollar yo'q deb o'ylaysizmi? Xotini turib boshqa ayolni sevadigan erkaklar yo'q deb o'ylaysizmi? Bu balo bu. Hayot uchun, nikoh uchun, kelajak uchun, jamiyat uchun balo bu. Shuning uchun menga birovlar bilan yurmagan qiz kerak, birovlar bilan gaplashmagan qiz kerak desiz, o'xshatmasa uchratmasdik. Bugun o'zingiz gaplashmang, bugun o'zingiz yurmang, Telegramda gaplashmang, telefonda gaplashmang, o'zingizni pok saqling, inshaalloh o'zingizga o'xshagan pokni beradi. Ha bugun 33 tasini u Amudaryoga olib sug'armay olib kelib yurgan bo'lsangiz, 47 tasini Surxondaryoga olib turib sug'armay olib kelganda Alloh sizga beradi. Nopoklar nopoklarga beriladi, poklar poklarga beriladi.